alaykum, hurmatli tele tomoshabinlar, ko'rsatuvimizning aziz muxlislari. Sizlar bilan oyna jahon orqali didorlashmoq baxtiga muyassar etgan Tangri taologa shukronalar aytib ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlar, dunyo ajib yaralgan. Inson hayoti doimo sinovlardan iborat. Bu sinovlardan kimdir sabr bardoshi bilan, yana kimdir aql zakovati bilan o'tadi. Boshqa birovlar bilmayin bostim tikonni, tortadurman jabrim deya ayuxondan solishadi. Aybni o'zgalardan qidirishadi. O'zlariga gard yuqtirmaslikka urinadilar. Turli toifali odamlar bor. Azizlar, ko'rsatuvimiz nomiga kelayotgan maktublar orasida ikkitasi bizni e'tiborimizni tortdi. Maktub ikki insondan. Ammo undagi voqea bir xil. Biz ana shu ikki maktubdagi voqealarni umumlashtirib, sizlarning e'tiboringizga havola qilishni lozim deb topdik. Balki undagi voqealar sizlarni ham o'ylashga, fikr yuritishga undar. Assalomu alaykum otaxon. Boshimga bir mushkul ish tushdi. Yuragimdagini sizga to'kib solsam, balki biroz yengil tortarman deb qo'limga qalam oldim. Sizdan iltimos, xatimni e'tiborsiz qoldirmang. Diqqat bilan o'qishingizni o'tinib so'rayman. Bu voqeaga hali bir hafta ham bo'lgani yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli otaxon. Sog'-salomatmisiz? Oynai jahon orqali sizni ko'rib, fikr mulohazalaringizni eshitib, o'zimizga kerakli bo'lgan tomonlarni olamiz. Mening hayotimda o'chmas iz qoldirgan bir voqea ro'y berdi. Balki buni sizning tilingizda voqea deyishar. Balki boshga tushgan mushkul ahvol deyishar. Bilmadim. Ammo men hozir boshi ber ko'chaga kirib qolib, yo'l qidirayotgan, qanchalik urinmay, o'zim izlagan yo'lni topa olmayotgan bir kimsaman. Siz aytasiz-ku, so'nggi pushaymon o'zingga dushman deb. Balki pushaymondirman. Balki g'ururi toptalgan, bir g'ururni tiklay olmayotgan bir yigitman. Xullas, otaxon, boshimdan o'tgan voqeani hikoya qilib bersam. Senga kim ham qarardi? Shuncha bola bilan senga kimni ham ko'z uchib turibdi? Siz boshqalarga qarayapsiz-ku? Nega birortasi qarab qolar? Dadajon, nega uyga kelmayapsiz? Nega qarab? Ishlarim ko'payib ketdi. Hozir uyga yuring. Zahro har kuni dadamga boraman deb yig'layapti. Yuring uyga, dada. Endi birga yashaymiz bu, dada. Jonim ketdi. Dede!
bo'ldi-ku onajon. Ko'zingni och. Kattaroq och. Shunday shirin turmushingni buzilishiga yo'l qo'yma. Juda bo'lmasa, bolalaringni o'yla. Nima qilishni o'zim yaxshi bilaman. Sen ishing bo'lmasin. Ishim bo'ladi. Chunki sen hozir burning ostida narni ko'rmayapsan. Xo'sh, nima qilay endi? O'sha Murod akang bilan yurganingni ko'rganlar bor. O'zingni yig'ishtirib bor. Boshingda ering bora. Sen endi o'sha yonni olasan. Nima qilay endi? Ko'chada mazza qilib yursa, men uyda siqilib o'tirishim kerakmi? Ering bir kun pushaymon qilib qaytib keladi. Hozir sen bu yoqda, u yoqda. Bilgan ishlaringni qilib yuribsizlar. Bolalar esa bolalar o'z holicha kun ko'rishyapti. Sen mening bolalarimni chiq umuman gapirmagin. Mani bolalarim seni bolalaringga qaraganda 100 marta yaxshi yashayapti. Bu dunyo qasosli dunyo degan. Güzel kechalarda ay ham tun turganacha bugun boshqachasan o'zingga qarab to'ymayapsan bugun bizni hayotimizda juda katta o'zgarish bo'ladigan kun agar bilsang bilsak bo'ladimi qanaqa o'zgarish ekan bugun sultonimiz begimizning bo'yin turuqlarini yechadigan kun u bo'yin turuqdan butunlay ozod bo'ladigan kun tushundingmi Tushunmadim. Tushuntiribroq gapir. Soddagina ayol sanda. Endi hammasini senga bitta-bittalab aytishim kerak. O'zingda har doim hamma narsani mahum qilib gapirasan. Ochiqroq gapirgin. Bugun Ilyos akam anavi jodigari bilan ajrashyaptilar. Tushundingmi? Ha. Oxiri yo'lingga solibsan-da. Nima deb o'ylading? Na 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 la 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 ham la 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 Shu xotinni bag'ridan o'tganim yaxshi bo'ldi. Allaqachon shunday bo'lishi kerak edi. Essiz umrim. Shu xotin bilan 15 yil yashab mana. Har gapini birida bolalarni pesh qiladi. Ha bolalar bir kun yumalab katta bo'lib ketar. Ularni deb sen bilan yashab umrimni azobda o'tkazayman. Alo. Labe. İşte ben. Ha? O'zlarimi canım. Ha. Mana endi boshim ochiq. Bo'ydoqman. Aa, nega? Menchi? Boshingizni band qilib qo'ygandim shekilli. Ha. Azoblardan qutuldim. Borligingizni unutman jonim. Rasman ajrashdingizmi? Ha. Bugun sud bizni er-xotinlik huquqimizni bekor qildi. Ilyos aka, haligi uy joy nima bo'ldi? Bolalarga qoldi. Sizga necha marta aytgandim, sudga pul berib bo'lsa ham uy joyini o'zingizga tortib oling deb. Ilyos aka, nima uchun noshudsiz? Jonim, efsizchi gaplashib bo'lmadi. Jonim, gaplashib bo'lmadi. Agar yana bizga pora olishni taklif etsangiz, qamalasiz deyishdi. Keyin chekinib qo'y qoldim. Og'zingizdagi oshni oldirib o'tiribsiz. Yashirincha yashab, umrimizni yarmini o'tkazib yubordik. Jonim, mana endi oshkora yashaymiz.
biror tadbir qilib elga oshkora qilishimiz kerak, Ilyos aka. Albatta. Ilyos aka qayerda? Ilyos akani chaqirish kerak. Ilyos akadan boshqa odam bo'lib berasan, udalay olmaydi. Bemor esa tobora yomonlashib boryapti. Tezroq Ilyos akani toping. Hozirgina shu yerda ko'rganida, balki xonalaridadir. Hozir tezroq chaqiraman. Tezroq chaqir. Hamma oshnog'aylarni yig'amiz. Kattakon bir restoranda bir kattagina bir to'y qilamiz axir. Ilyos aka, sizni bugun rosa ko'rgim kelyapti. Doktor, shu yerdamisiz? Ha? Ha, hakim aka, nima gap? Bir bemorni olib kelishdi. Ahvoli juda og'ir. Avtofalokatga uchragan. Tezda operatsiya qilish kerak deyshapti. Qodir Jalolovich, Ismoil Ahmedovichlar bor. O'shalar operatsiya qilaversin. Hozir men butun asabim buzilib bitta ishni hal qilib keldim axir. Hozir operatsiya qila olmayman. Tayyor emasman operatsiyaga. Qodir Jalolovichni vazirlikka chaqirishganidir. Hal qatganlari yo'q. Ismoil Ahmedovich 5-chi palatadagi bemorni operatsiya qilyaptilar. Doktor, hozir faqat siz yordam berishingiz mumkin. Bemor bir yosh bola ekan. Bechorg'ini bolasi. Umri xazon bo'lmasin, doktor. Shu bolani hayotini saqlab qolish kerak, jon doktor. Bo'pti jonim. Keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Ha. Operatsiyaga kirishim kerak. Bo'pti. Qani yuring. Operatsiyaga tayyorgarlik ko'p qo'yganmiz. Jonim, baxt qaroningni kechir. Seni zo'rlanishlaringga quloq solmadim. Kechir. Bemorni qovurg'a suyaklar singan. Un oyog'ini son suyagi esa mana ikkiga bo'lingan. Mana hozir so'nggi bemorimizning yangi natijalari. Gunohim uchun bolam, bola jonim azob chekmoqda. Ey Xudo, o'zing rahm qil. Gunohlarimni kechir. O'zing mehribonsan. O'zing rahmlisan. Bolamni, bola jonimni hayotida o'zing saqla. Napoz berilganmi? Hammasi tayyor. O'tiring, kesib ketdik. Hech kimni gapiga quloq solmadim. Bolalarim ham ko'zimga ko'rinmadi. Ering bir kun pushaymon qilib qaytib keladi. Hozir sen bu yoqda, u yoqda bilgan ishlaringni qilib yuribsizlar. Bolalar esa, bolalar o'z holicha kun ko'rishyapti. Sen mani bollarimni uchun umuman gapirmagin. Mani bollarim seni bollaringga qaraganda 100 marta yaxshi yashayapti. Bu dunyo qasosli dunyo deganicha. Xiyonatga xiyonat bilan javob berish kerak. Qasosli dunyo. Dunyo mendan qasos olyapti. Holi bor ekanmi? Tavba. O'g'lim G'iyosiddinni ham xuddi shu yerida holi bor edi. Jussasi xuddi o'g'limni jussasiga o'xshab ketar ekan-a? Tavba qildim.
Ey yok. Hali yine kurdum ki oğlumla. Soppa soğuk. Bechora qizim. Endi mensiz qanday yashasharkin, ha? Agar o'sha befarosat, beandisha xotinim bo'lmaganida, o'g'lim, qizim bilan hech qachon ajrashmasdik. Ha. Bu bola kimni? Qaysi otani bolasi ekan, ha? Hozir bechora ota eshik tagida bolasini taqdiri nima bo'lishini kutib butun vujudi qaqshab o'tirgandir. Bolani hayotini saqlab qolish kerak. O'sha eshik oldida turgan otaga quvonch bag'ishlashimiz shart. Nega qo'llarimda jon qolmadi? Ey Allohim, o'zing madad ber. Bolani hayotini saqlab qolaylik. Bir bechora otaga rahming kelsin, Allohim. Qadamingni o'ylab bos deb quloq solmadim. Bunday gunoh ishlar norasidaga uradi deyishadi. Bekor gap. Ana o'lib sog'ayib ketadi. Sog'ayib ketishi kerak. Iloh aytganing kelsin. Umri uzoq bo'lsin. Ota-onaning nomaqbul ishlari uchun go'dak tomon to'lamasin. Mana aybim nima? U kishi ko'chada yaratib yursalar, men uni jim o'tirishim kerakmidi? Shuncha taqiqlarni xo'rladi, indamay o'tirishim kerakmidi? Ayol baribir ayol. Hamisha ayol bo'lib qolishi kerak. Erkak kishining qilgan xatoliklarini ayol takrorlamasligi lozim. Tushundingmi? Allohga shukr. Bola yashaydi. Hozir bolani yoniga o'zingiz qo'ying. Opa. Hech qayerga jilmang. Bolani oldiga hech kim qo'ymang. O'ziga kelmaguncha tepasidan jilmaysiz. Agar biror narsa bo'lsa, meni chaqirtiring. Men shu yerda bo'laman. Bugun navbatchimisiz? Yo'q. Bugun boradigan joyim yo'q. Tovba. Har kuni qayerga borar?
so'rab kelinchi, operatsiya nima bo'lyapti? Juda cho'zilib ketdi-yu. Bolam ahvoli qanday ekan? Voy o'xshab yotdi. Charchading, Malika? Yo'q, borib qarab, so'rab keling. Ertalabdan buyon asab buzadi. Ustiga ustiga mana bu falokat. Hozir xabar olib kelaman. Bir piyola choy ham olib kelaymi? Hech narsa kerak emas. Hozir, hozir. Bolamni so'rab keling. Doktor, chaqirdingizmi? Ha, Hakim opa. Bolani otasini chaqirdim. Xo'p, hozir. Bir xursand qilib qo'y, otasini. Menga nima bo'lyapti? Tavba. Nimaga faqat bemorni otasini so'radim, ha? Hech bir bemorni otasini so'ragan emasman. Qiziq. Balki bugungi voqealar o'g'limni boshiga tushgan tirik yetimlik tamg'asi meni shu ko'ylarga solayotgandir. Mayli. Nima bo'lganda ham bolaning hayoti saqlab qolindi. Hozir menga shunisi kifoya. Bolaning otasi yo'q ekan. Onasini chaqirib keldim. Hayr, chaqiring. Thank you.
Resulun? Talab soat 11 da boshlangan sud nahotki haligacha tugamasa. Voy. Er xotin yarashib, uylarida xursandchilik qilib o'tirishgan bo'lsa-ya. Tohirjonga tayinlagandim. Nima gap bo'lsa ham tezda menga xabar bergin deb. Bolasi tushma kirdi, xayolidan ko'tarildi shekilli. Doktor qayerga chiqib ketdilar? Bilmadim. O'zlari operatsiya qilibdilar-da. Assalomu alaykum, ayajon. Keldingmi, bolam? Namuncha hayallading? Tushlikmi? Sud tugadimi? Ha, tugadi. Ular ajralishdi. Ikkalasini ham hech kundirib bo'lmadi. Ayajon. Ha? Nima deysan? Nima bo'ldi? Gapirsang-chi, bolam? Tinchlikmi, doktor? Aytib qolishdi. Sizga ishonish mumkin emas. Shu yerda kutib turing. Hozir doktor keladilar. Doktormi, o'g'limikan u bola? Bilmadim. Ahvolda ko'rmagandim. O'g'lim deyapti-ku. O'zining o'g'lini operatsiya qilgan ekanda. O'z o'g'li ekanligini bilmagani yaxshi bo'pti. Aks holda doktorlarga o'z o'g'lini yaqinlarini operatsiya qilish juda ham mushkuldi. Nima gap, bolam? G'iyos. G'iyos? G'iyosga nima bo'ldi? Ha. Salgina mashina turtib. Voy. Voy shuram. O'zi tuzilmi? Ahvoli yaxshimi? Yaxshi oyisham. Xavotir olmang, hammasi o'tib ketdi, hozir yaxshi. Bu er-xotinning urushi hech tugamadi. O'rtada nevaralarimga qiyin bo'ldi. Hay baraka topgurlar. Bir-birlaring bilan bundoq kelishib yashanglar deganing bilan birontasi quloq solmaydi-ya. Sho'rlik bolalar. Ota-onasini kuyiga yetmaganda endi bu azob ham bo'ladi. Oyijon, yig'lamang. Aytdim-u, hozir G'iyos ancha yaxshi. Tez kunlarda sog'ayib chiqadi. Oldiga olib bor. Uni o'z ko'zim bilan ko'ray, xo'pmi? Oyijon, bugun kech bo'lib qoldi. Ertaga albatta olib boraman. O'g'lim. Otangni kechir. Seni shu ahvolga tushishingga men sababchiman. Men. Bo'pti. Shundan ketsam qutulamanmi? Dada, siz qanday ishimiz? Uyimizdan ketmang. Dadajon, ketmang. Ukalarim, men sizni yaxshi ko'ramiz, dada. O'g'lim. Katta bo'lganingda tushunasan meni, bolam. Katta bo'lib, nega siz bizni tushunmaysiz, dada?
Menga xafa bo'lma. Men ortiq bu uyda tura olmayman. Nega? Onang bilan yasholmayman. Nega? Bo'ldi bolam. Endi kechiringlar. O'g'lim. Savolingga javob topa olmayman. Seni kechirasiz. Buni operatsiya qilingan bemorning ahvoli qanday? Bugun 3 ta bemor operatsiya qilindi. Qaysi birini so'rayapsiz? İlyas aka operatsiya qilgan bolani ahvolini. İlyas akaning o'g'limi? O'sha bolaning ahvoli. Hozir doktorning o'zi yonida o'tiribdi. Tuzalib qoladi. Siz doktorga kim bo'lasiz? Men haligi qarindoshimisiz? Bu savolga qanday javob beraman? U odam endi menga begona. Begona. O'zim sevib turmushga chiqqandim. Bizning hayotimiz nega shunday tugadi? Nega? Bunga kim aybdor? Menmi? İlyas akam mı? Yoki bizni uchrashtirgan taqdirmi? Doktor, haligi ayol sizni kutib turibdi. Qaysi ayol? Bu erga ayol. Ha. Malika. Uni chaqirtirgandim-u. Mayli. Chaqiring o'sha ayolni. Axir bu yerga hech kimni kiritish mumkin emas edi-ku. Olib kiring, iltimos. Axir uning ham bolasi-ku. O'z ko'zi bilan ko'rsin. Kelamiz qilib qo'ygan xatoni azobini mana shu norasini go'dak farzandimiz tortayapti. Xudoga shukr, hozir ancha yaxshi bo'lib qoldi. Endi sen uyga boraver. Faqat sendan men bir narsani iltimos qilaman. Bolalarga yaxshi qara. Meni kechiring. Xudoy gunohlarimni kechirsin. Lekin siz ham xatolaringizni tan oling.
Nega meni taqdirim bunchalik chigallashib ketdi? Nega? Qismat shunchalik ham achchiq bo'ladimi? Hammasiga Ilyos akam sabab. Agar o'shanda. Bo'ldi qilasanmi yo'qmi? Bo'ldi qilasanmi yo'qmi? Mana shu tergovlaring mana shu yerimga keldi meni. Agar shu tergovingni davom ettiraveradigan bo'lsang, butunlay ketaman bu yerdan. Xiyonat qilgandan ko'ra ketganingiz yaxshi. Mana birortasiga erga tayyordim. Nima? O, senge kim hem karardı? Şunca bola bilen, senge kim mi hem gözü uçturup da? Sen başkaliki karamazsız o. Ege bir orta sıkanıp kolar. Bolta dedim senge. Bilgen yine kıl. Men gittim bu yüzden. Siz meni kamsitmaganingizda shu kunlar boshimizga tushmasdi. Nahotki ayol ekanligimni. Menda ham ko'ngil borligini. Nahotki shularni xayolingizga ham keltirmadingiz. Ilyos aka o'g'limiz shu ahvolga tushmasdi-ku. Bechora. Unga ham qiyin. Devday odam bir zumda kichrayib, kichkina bo'lib qopti-ya. U ham mendan kam kuyayotgani yo'q. Dada, endi uyga bormaysizmi? Endi birga yashamaymizmi, dada? Dada. Bechora bola. Dunyo. Qismatlaring bunchalar achchiq. Jon bola jonim, qo'yga yalinmagin. Bunaqa otani boridan yo'q yaxshi. Qo'ygin, qutulganimizga shukr degin. Essiz bola ya, essiz bola ya. Bolada nima gunoh axir? Bolani tirnog'iga zor odamlar bor-ku. Biz nima qilamiz endi? Voy! G'iyos! Shovqinni eshitdim-u. Bir marta bo'lsa ham ortimga o'girilib qaramabman. O'g'lim, meni kechir. Men ham o'sha kezda xuddi sendek karaxt edim. Nima bo'layotganini, nima qilayotganimni bilolmagan edim. Kattalar aytishardi-ya. Bosib o'tgan yo'lingga ortga ham bir nazar tashlab qo'y deb. Men hayotimda bir marta ham o'tgan umrim bosgan qadamlarimga bir bor bo'lsa ham nazar tashlamabman. Balki meni xatolarim
mana shundan bo'lsa kerak. Men shu yerdaman. Men yoningdaman, bolam. Ketmaysizmi? Otaxon, taqdirimdagi achiq qismatimni sizga yozib bo'ldim. Ko'nglim ham biroz taskin topganday bo'ldi. O'g'lim asta-sekin o'ziga kelyapti. Har kuni bergan savoli shu. Endi ketmaysizmi, dadajon? Javob topishga qiynalyapman. Chunki men ham yigitman. G'ururim, or-nomusim bor. Bolalarimni ham tirik yetim qilishga ko'zim qiymayapti. Agar falokat ro'y bermaganida, balki hayotim butunlay boshqacha bo'lishi mumkin edi. Balki bolalarim ko'nikib ketarmidi. O'g'lim men aybim bilan shu ahvolga tushdi. Uni tortgan azoblarni tepasida o'tirib, bo'lgan hamma voqealarni bir-bir esladim. Qayerda xatoga yo'l qo'ydim? Qayerda haqman u? Qaysi joyda nohaqman? Bir taroziga solib ko'rdim. Qanchalik xolis baho bermay, baribir hayotimizni endi tiklab bo'lmasligiga aqlim yetayapti. Otaxon, ko'zim endi ochildi. Maslahat bering, otaxon. Men nima qilay? Hurmat bilan, muxlisingiz Ilyos. Otaxon, o'g'lim ancha yaxshi bo'lib qoldi. Xudoga ming qatla shukr. Odamzod ba'zan bilib, ba'zan bilmay xatoga yo'l qo'yarkan. Oynayi jahon orqali sizni so'zlaringizni eshitib o'tirib, nahotki bila turib ham odam xato qilsa deb o'ylardim. Endi esa o'zimni ham boshimdan shunday xatoliklar bo'lib o'tdi. Uni to'g'irlash mushkul. Men kechirganim bilan Ilyos aka meni kechira olmasalar kerak. Ammo bolalarimni tirik yetim bo'lib qolishini ham istamayman. Agar Ilyos akam senga kim ham qarardi? Kimni ko'zi uchib turibdi demaganlarida balki hayotimizni yana qayta tiklash mumkin bo'larmidi? Ba'zan o'zimdan o'zim nafratlanib ketaman. Gohida esa Ilyos akamni ayblab, uning bir burchagiga kirib to'yib-to'yib yig'layman. Chunki sevishib turmush qurgandik. Nahotki bizni sevgimiz shu bilan tugagan bo'lsa. Xo'rlayvermang, mening ham o'g'lim bor. Bir kuni izimni izlab qolasiz. Yeah.
ortida yig'lab qolasan. Men ketgandan so'ng meni izlab qolasan. Kelmang tog'imni sezib qolasiz. Yig'lamang men sizga bashorat aytay. Men ketgandan so'ng meni sevib qolasiz. Yig'lamang men sizga bashorat aytay. Men ketgandan so'ng meni sevib qolasiz. Men ketgandan so'ng meni izlab qolasiz. Qo'rlay vermang, mening ham o'g'lim bor. Hayotimizning shunday boshi berk ko'chaga kirib qolishiga chetdagilar ham sababchi deb bilaman. Oilali, tuppa-tuzuk erkaklarni yo'ldan urib, o'z manfaati yo'llarida foydalanayotgan ba'zi ayollarga nafratim oshib boryapti. Bolalarning tirik yetim bo'lib qolishlariga shu oriyatsiz, iffatsiz ayollar sabab bo'lishmoqda. Hayot davom etar ekan, ular ham oramizda yurishaveradilar. Ammo meni bolalarimni taqdiri nima bo'ladi? Meni qiynayotgan muammo shu. Maslahatingizga muhtoj bo'lgan muxlisangiz Malika. Mana har ikki maktubda bayon etilgan voqealar bilan tanishdingiz. Bilib turibman. Kimdir Ilyosni qoralasa, yana kimdir Malikani aybdor deb aytishmoqda. Kim aybdor degan savol bilan chegaralamoqchi emasmiz. Bizning maqsadimiz fojiani oldini olish. Mana shunday voqealar kimningdir hayotda endigina boshlanayotgan bo'lsa, uni darhol oldini olish kerak degan fikrdamiz. Er va ayol oilaning tayanchi. Bolalarning suyangan tog'i, ishongan bog'i, boboni. Oilaga qanchalik mehr berilsa, shu oilada shunchalik farovon hayot, toza muhit rivoj topadi. Bu mas'uliyatni aslo unutib qo'ymanglar azizlarim. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr va mulohazalaringizni kutamiz. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik tilab, sizlar bilan xayrlashamiz. Yana onai jahon orqali uchrashguncha xayr, omon bo'linglar.